Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, podpischilar, tuzuymisizlar, omonmisizlar, dinchimisizlar? Qadrdorlar, 2020 yil 21 sentyabrda birinchi o'g'lim birinchi marta dunyoga keldi. O'shini olib chiqish uchun 24 sentyabr kuni mana kelliklarni yasatganmiz. Roddomdan olib chiqish mana gulni ham oldim mana reklamaga gaplashib, xudo xolasa mana kelyapman senga. U paytda endi matizm bor edi mana. Matizga boryapman yengil qadrdorlar. Ochdim eshigini, shumga qilinganda qaranglar. Og'ir ochildi. Xullas kuni o'sha kuni bittasi ham o'g'li tug'ilgan ekan, qizi tug'ilgan ekan, ko'p o'tib bezashyapti, bezashyapti. Tug'ruq kompleksi. Qistir-qistir boshlanadigan joy. O'sha SMS yozyapman, bolalar kartamga 500 ming tashlab olinglar deyapman, o'sha qarz so'rayapman, pul kerak edi endi. Juda ko'p ketarkan lekin. O'sha ayam problemalarni achita boshladi. O'sha pullarni hisob-kitob qilyapman. Mana ko'ryapsizlar, 10 mingtali 3 dona qolgan, hammasi 1000 so'mlik. Ana bu to'yda qistir-qistir deb pullar. Xullas ana gelik kelyapti. Endi velikda kelgandan gelikda kelgan boshqacharoq ekan qadrdonlar mana. Rang-barang sharlar, bir narsalar. Vo, Mansur akami qizi hozir Rossiyada ishlayapti dadasi. Ko'rayotgan bo'lsangiz kerak desam o'zim Rossiyadan qizingiz. Xullas yo ikkita turgan bola, bittasi Murodiljon ukam, Mura Fura deymiz Rossiyada u ham, Ibrohimjon Iboyra. Faizda kredit ishlayapti yengil. Xullas juda ko'p kreditlar beryapti. Kredit emas, faizdan narsalar beryapti. Gulni olib kelyapman. Mu aka xorg'in, xafa kelyapti. 7-sini qis ko'rganlar o'xshaydi akamiz. Xullas kirib kelyapman. Qistir-qistir boshlanyapti o'rtoqlar. Mana keldim, mana xullas barinsasiga kirdimda qo'limni qo'yib chiqib ketganman. Albatta o'g'lim olib. Qo'lni qo'ydim. Bo'ldi, gulni berdim. Bo'ldi, beringlar bolani, beringlar. Beringlar endi. Sen to'lovni qilib qo'ying, suyunchisini qilib qo'ying, deyishyapti pichirashib. Bo'ldi, mana ana sanayapman. Ayam qo'ydi, ana berdi, ana. Men ham berdim, ana. Dala meniki, meniki. Kim oladi yo? Shiginani yopib ketdi bu yog'i. Xo'p, voy. Mana Liza dedi-yu. Mana Mustafa Bek yuribsimi tek, yuzga borsam darvozangiz bek. Yengil. Xullas ketdi bu yog'i. Olib chiqyapman mana. Ana ammam kutib oldi, voy. Mana hojammalarim, duogo'ylarim meni, voy, maladdes, maladdes dedi mana. Yog'im. Olishdi bu yog'i mana u ana ketdi. Vo Murodiljon ko'ryapti. Qani aka, qani o'zingiz aka deyapti. Ammam yelkam yurdi yengil. Oshnam voy bola shunaqa bo'ladimi deyapti. Bola ko'rmagan ekan oshnam. U nima mana gelikka chiqinglar bitta-bitta. Qani? Ha. U ana gelikka yukladik bo'lardi. Sekin eshikni yopyapmiz. Endi duo qani dedi. Xullas duo qilyapti. Xullas yo'llarim beradar bo'lsin, beradar bo'lsin deb shu hojamman duo qilyapti. Mashinadan oldi. Rasa karantin payti tu paytlar endi o'rtoqlar, duo ketdi qani. Boshlaring o'rtoqlar. Mana marovi endi bilmaganlar bilib olsin, Devod yo'li mana. Jem O'zbekistonda ropar, chista roparas yo'li bilib olsin mana. Zod yurganlar endi sog'inadi yo asagan. Bu endi mana gayda oldim aytdi mana. Bemalol mana hozir o'chirdim. Metanga o'chirib turganda o'chirib bo'lib ketgan hozir. Chunki afarmlen arzonladi. Mana o'zi kalsa bo'yimiz, asagan kalsa bo'yi yengil mana o'tdi, ketdi mana gayda mana matizm turibdi. Bu o'zi asagan endi qora tepa qishlog'imizga kelaverish endi tutqator. Tutqatordam deb o'tayapti mana mashinam. Yo'q, tezlik ko'rasan 130 ketyapti yo'q menimcha. Bunaqa tez yurmagan bu gelib. Bu stansiyamiz, qishlog'imiz sentri, mana shu yerdan birga chapga yuradi. Lekin hayotda chapga yurmay aka. Hamisha ishingiz o'ngidangiz o'ng yuravering. Ketdi mana. Bizni mahalla mana. Vo mana o'zimda xursandman. Ota bo'lganlarga o'xshayman. Xullas, qani? Ha, qani. Mana beringlar bolam. O'g'lim beringlar, o'g'lim beringlar deyapman. Oldim, sekin. Mana hammaga nasibsin o'rtoqlar. Hammaga nasibsin. Borib qolib qo'y. Kelinglar, bismillah. Yaxshingiz yetsin. Mayli. Ikkita to'g'unda boram. Qani kel, samlabman. Kelinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Kel qaylashaydi. Allohumma salli ala sayyidina va nabiyina Muhammadin va ali Muhammadin. Kama ala sallayta ve ala İbrahim ve ala İbrahim minneki hamidin mecid. Her benden niyetleri geçsin. Tancarları sağ olsun, fayzi berekeli olsun. Birgen farzaları çın olsun. İmam-ı Hasan, İmam-ı Hüseyinlerden birsin. Hemişe yüzün yarık tenin sağ olsun. Ota analarına yoldaş olsun. Oğlum karayalar buluşsun.
o'g'illaringni, qizlaringni, kelin poshalaringni rohatini ko'rib yuringlar. Shunaqa xonadonlarda ko'p fayzi baraka beraversin. Dastikoringga baraka azim bersin. Qandaylar tutinlar, to'ylarda qiyin xudoimizga. Yana Allohim hasan husan o'g'illaringni bersin. Kasbim shimlarida rasm yop. Endi ber degin. Osha menga kometr berasan. Dollar qilib berasan. Mana kelinim sizga ham. Dollar qilib berasan. Bittada bo'lib. Osha Alloh. Bolalar yo'qsab yuraylik. Mana men qizim. Chakada so'kishib so'kdim sizni. Mana tashqaridan. Osha Abir akangga. Avvalimizda videoga. Allohimga shukr, ko'rsatganiga shukr, dunyo hasanatdan va fil oxiratdan hasanatdan va qiyin azobdandor. Unaqa o'g'il qizlarni serobidan beraversin Xudoim. O'rtoqlar, mana shuna qilib olib chiqqanmiz. Endi o'g'limni bu videoni mana yaqinda Telegram kanalimdan topdim. Yaqinda kamerachilar tashlab bergan ekan buni. Uji 1.5 yil deganda kamerachilar tashlab berdi bu videoni. Qadirdonlar, mana bizning kamerachilar qanaqa ishlashini mana ko'ryapsizlar. Bejizga kamerachilar haqida video qilmayman-da men. Hammaga omad, bosaverasizlar.